xo'sh to'plamda misollarni ishlashda davom etamiz demak bu 3 3 1, ya'ni to'plamdan 3 1-chi mavzu bo'lyapti uchburchak perimetri balandligi medianasi hamda o'rta sofaga doir misollar birinchi savol shartini o'qiyman demak uchburchakning birinchi tomoni demak birinchi savol uchburchakning birinchi tomoni x ga ikkinchi tomoni undan uch santimetr qisqa demak uch santimetr qisqa bo'ladigan bo'lsa x minus uchga teng bo'ladi uchinchi tomoni esa birinchisidan ikki santimetr uzun demak mana bundan ikki santimetr uzun bo'ladigan bo'lsa k qo'shilgan ikkiga bo'ladi shu ucha burchaknig perimetrini topishimiz kerak perimetr deganda barcha tomonlari yig'indisi bo'ladi barchasini qo'shadigan qo'shadigan bo'lsak bu uch ga va uch x minus birga teng bo'ladi uch x minus bir degan javob c javobda turibdi ikkinchi savolga shartiga qaraymiz ikkinchi savol shartini o'qiyman a ning qanday qiymatlarida mos ravishda demak bir qo'shilgan a bir minus ayrilgan ikki a va ikkiga teng bo'lgan kesmalardan uchburchak yasash mumkin bo'ladi demak bu uchburchak tengsizligi bo'ladi uchburchak tengsizligi doimo a qo'shilgan b katta s a qo'shilgan s katta demak b va demak b qo'shilgan s katta a bo'ladi ya'ni uchburchak tengsizligini doim yozib olamiz uchburchak uchburchak tengsizligi bu ixtiyoriy ikki tomonning yig'indisi qolgan nima bo'lishi kerak tomonidan katta bo'lishi kerak va hamma demak hamma har ikkala tomon ikkiadan qilib olganimizda hammasi uchun o'rinli bo'ladigan bo'lsa bunday kesmalardan biz uchburchak yasay oladi yasay olamiz deb aytamiz xo'sh bir boshidan yozib chiqamiz demak biz bunga kerak emas ya'ni ikkitasi demak mana shundan katta bo'lsin birinchi bo'lib ya'ni bir minus ikki a ga ikkini qo'shadigan bo'lsak katta bo'lishi kerak bir plyus a ana endi bundan katta bo'lsin demak bir plyus a ga ikkini qo'shadigan bo'lsa katta bo'lishi kerak bir minus ikkini ana endi mana bu ikkidan katta bo'lishi kerak ya'ni bir plyus ga qo'shadigan bo'lsak bir minus ani katta bo'lishi kerak ikkida mana shunday sistema sifatida ishlaymiz birinchisini ishlab oladigan bo'lsak demak qaraymiz birlar qisqarib ketar ekan mana bu bu minus ikkini bu yoqqa o'tkazadigan bo'lsak demak uch a ikki katta uch ya. yani, a ya'ni uch a kichik ikki bo'ladi bundan a ni topadigan bo'lsak a kichik ikki taqsim uch bo'ladi mana birinchisini ishlab oldik a kichik ikki taqsim uch bo'ldi buni ishlaymiz demak birlar qisqarib ketadi birlar ketdi minus ikki bu yoqqa qo'shadigan bo'lsak uch a uch a katta mana bu minus ikki bo'ltadi uch a katta minus ikki bundan a katta minus ikki taqsim uchligi kelib chiqar ekan va nihoyat uchinchisini ham ishlab olamiz demak mana bu birga birni qo'shadigan bo'lsak ikki bu ikki bilan qisqarib ketadi mana bu a dan minus ikkini ayiradigan bo'lsak minus a bu yoqqa bo'lsak a kichik nolg kelib chiqar ekan a kichik nol bo'lib qoladi ana endi barchasini nima qilamiz sonlar ruxiga joylashtiramiz ya'ni mana shu hammasini joylashtiradigan bo'lsak birinchi minus ikki taqsim uch keyin nol keyin ikki taqsim uch bo'ladi demak demaam ikki taqsim uchdan kichik bo'lisi kerak mins ikki taqsim uchdan katta bo'lishi kerak va noldan kichik bo'lishi kerak demak ikki hamma uh, umumiy hola kesishgan holat mana shu yer bo'lyapti ya'ni eng ko'p kesishgan deyishimiz mumkin ya'ni bu tomon va bu tomonga bo'lyapti agarda bo'yaydigan bo'lsak eng ko'p bo'yalgan joy deb aytamiz demak ning qiymati minsu ikki taqsim uchdan nolgacha bo'ladigan bo'lsa bu uch bunday kesmalardan nima yasash mumkin bo'ladi uchburchak yasash mumkin bo'ladi minsu ikki taqsim uchdan nolgacha degan javobimiz bormi minsus ikki taqsim uchdan nolgacha degan javob ye javobda turibdi yaxshi davom etamiz uchinchi savolni o'qiyman perimetri yigirma to'rt bo'lgan uchburchakning balandligi xo'sh man chizaman demak misolni qo'yaman demak mana xo'sh perimetri yigirma to'rt bo'lgan uchburchak uning balandligi uni perimetri yigirma o'n to'rt va o'n sakkizga bo'lgan ikkita uchburchaka ajratiladi demak keling mana shuni hash deb belgilaymiz bu tomonni a bu tomonni b deb belgilaylik yani de ana endi mana bu tomonni qanaqadir e, misol uchun m kesma deydigan bo'lsak a, a. umumiy kesma mana shu kesma s ga teng bo'ladigan bo'lsa mana bu kesmacha nima bo'ladi s minus m ga teng bo'ladi sababi ayirib tashlashimiz kerak bo'ladi shu kesni mana bu kesmaning uzunligini topish uchun ana endi shu uchburchakning perimetri ya'ni a qo'shilgan b qo'shilgan s nechiga teng yigirma to'rtga lekin u ikkita uchburchak ajratgan ekan uchburchaklarning perimetri mos ravishda o'n işte to'rt va o'n sakkiz ekan ya'ni keling shu uchburchaklarni topamiz perimetrini agar hashni qo'shamiz a qo'shilgan hash qo'shilgan m nimaga teng ekan o'n to'rtga bu tomondan topadigan bo'lsak b qo'shilgan h qo'shilgan c minus m nechiga teng o'n sakkizga teng ana endi mana bu ikkalasiga e'tibor beraylik shu ikkalasini qo'shib yuborsak nima bo'ladi mana bu yerda nima hosil bo'ladi qarang a qo'shilgan b qo'shilgan mana bu mlar qisqarib ketadi va c bo'ladi demak a qo'shilgan b qo'shilgan c demak a qo'shilgan b qo'shilgan s hosil bo'larkan nechiga teng yigirma to'rtga teng bo'ladi yigirma to'rt

farqi bor xo'sh to'rtinchi demak ham uchburchak tengsizligi boshqacharoq ekan nima qilamiz demak tomonlarni yozib olay bir qo'shilgan ikki a bir ayrilgan a va ikki ekan demak mana bu budan katta bo'lishi kerak qolgan ikki tomon yig'indisi bir minus a qo'shilgan ikki katta bir qo'shilgan ikki a ana endi mana bundan katta bo'lishi kerak ya'ni bir qo'shilgan ikki a qo'shilgan ikki katta bir minus adandemak bir minus a va mana bu ikkidan katta bo'lishi kerak ya'ni bir qo'shilgan ikki a qo'shilgan bir minus a katta ikki bo'lishi kerak barcha uchala tomonlar katta bo'lishi yani, kerak ana sistema sifatida ishlaymiz buni birlar qisqarib ketdi xo'sh mana bu minus a bu qo'shib qo'shib 2 3 a bo'larkan 3 a kichik ikki uch a kichik ikki bundan a kichik ikki taqsim uchligi kelib chiqadi birinchisidan ana endi ikkinchisini ishlaydigan bo'lsak qaraymiz xo'sh bu yoqqa qo'shadigan bo'lsak 3 a bo'lar ekan. ana endi 1 ga 2 ni qo'shadigan bo'lsak 3 bo'ladi 3 uchi bu yoqqaqayradigan bo'lsak 2 bo'lar ekan Buni a katta minus ikki taqsim uchligi kelib chiqadi ana endi uchinchisini qaraymiz 1 ga 1 ni qo'shadigan bo'lsak 2 qisqarib ketadi Buni a katta 0 nolligi kelib chiqadi. a katta 0 bo'lar ekan ana endi barchasini joylashtiradigan bo'lsak mana demak minus ikki taqsim uch demak nol va ikki taqsim uch bo'lyapti a katta nol bo'lishi kerak a katta minus ikki taqsim uch bo'lisi kerak va kichik ikk taqim uch bo'lishi kerak ko'rib turganingizdek mana bu javob bo'lyapti ya'ni noldan ikki taqsim uchgacha bo'lgan oraliqda noldan ikki taqsim uchga bo'lgan oraliq s javobda turibdi davom etamiz beshinchi savolda aytilyapti beshinchi savol beshinchi savolda aytilyapti uchburchakning birinchi tomoni x ga ikkinchi tomoni undan to'rt santimetr qisqa bundan to'rt santimetr qisqa bo'ladigan bo'lsak ayiramiz uchinchi tomoni esa birinchisidan uch santimetr uzun demak x plyus uch bo'ladi perimetrni topamiz qo'shib qo'yamiz ya'ni uch x minus e, bir bo'ladi muammo emas davom etamiz oltinchi savol oltinchi savol xo'sh uchburchakning birinchi tomoni ikga ikkinchi tomoni undan ikki santimetr qisqa demak x minus ikkiga teng bo'ladi uchinchi tomoni esa birinchisidan uch santimetr uzun ya'ni x plyus uch bo'ladi qo'shadigan bo'lsak barchasini 3 ixs plyus bir ya'ni perimetr kelib chiqadi 3 ix plyus bir degan javob ye javobda turibdi xo'sh davom etamiz 7-chi savolda a parametrini qanday ya'ni tomonlarini yozib olaman 1 qo'shilgan 4 a 1 ayrilgan a va 2 a bo'ladi xo'sh mana bundan katta bo'lish kerak ya'ni 1 qo'shilgan a qo'shilgan ikki a katta 1 qo'shilgan to'rt dan ana endi bundan katta bo'lishi kerak qolgan ikki tomon yig'indisi bir qo'shilgan to'rt a qo'shilgan ikki a katta bir minus a bo'ladi ana endi mana bundan katta bo'lishi kerak ya'ni bir qo'shilgan to'rt a qo'shilgan bir minus a katta ikki a bo'lishi kerak ana endi qara hisoblaymiz birlar qisqarib ketar ekan mana bu uh, hisoblaydigan bo'lsak demak a bo'ladi ayirishg o'tamiz uch a kichik nol bundan a kichik noli kelib chiqadi birinchisida ana endi ikkinchisini hisoblaymiz birlar qisqarib ketdi mana bu olti a ı, bo'ladi bu yoqqa yetti bo'larekan yetti a katta nol bundan a katta nolligi kelib chiqadi ikkinchisi uchinchisini hisoblaymiz demak e, tu, bu to'rt a uch a bo'lar ekan a katta minus ikkilagi kelib chiqdi a katta minus ikki demak xo'sh so, e, uch a a a katta minus ikki joylashtiramiz demak mana nol ikkita demak noldan katta noldan kichik bo'lishi kerak ekan va a va a katta qaysi holata bo'lishi kerak va minus ikkidan ham katta bo'lishi kerak e'tibor beramiz bunday holatda nima qilamiz hozir natija bo'sh to'plam bo'ladi sababi bu qaraymiz ikkita oraliq hosil bo'lib qoladi mana bu yerda ikki marta bo'yalgan va mana bu yerda ham ikki marta bo'yalgan lekin lekin degan joyi bor mana bu yerda a kichik nol bo'lishi kerak a katta nol bo'lishi kerak bunday holat bo'lolmaydi ya'ni biz hozir <laughs> shunday a topishimiz kerakki bir <laughs> vaqtning o'zida mana shu tengsizlikni mana bu tengsizlikni tengsizlikni demak belgi mana shu tengsizlikni bu tengsizlikni va bu tengsizlik ya'ni sistema deyilganda shunday a topishimiz kerak barcha sistemadagi barcha tengsizliklarni alohida tengsizlik hisoblaganimizda qanoatlantirishk lekin birinchisida aytilyapti aga manfiy son qo'yish kerki ikkinchisiga musbat son qo'yish kerki demak biz shunaqa yo manfiyni tanlar ekanmiz yoki musbataekanmiz ikkalasini ham birdan tanlay olmaymiz shu demak birinchisi yoki ikkinchisi demak qanday manfiy yoki musbat sonni tanlashimizga qarab qanoatlantirmay e, qoladi birinchiy birinchi demak tengsizlik yoki ikkinchi tengsizlik e, xato demak bo'sh to'plam chiqib qoladi shuning uchun bu yerda bunday ning qiymati mavjud emas ya'ni bo'sh to'plam bo'ladi hozir yti davom etamiz sakkizinchi misol ham shunday ya'ni uchburchak tengsizligiga ko'ra yozamiz demak tomonlarni yozib olaylik bir qo'shilgan a bir ayrilgan a va bir yarim ekan ana endi mana shu ikkalasini kaa mana shundan katta bo'lishga kerak yigindisi birdan qo'shib yozaylik keling bir yarimga birni qo'shsak ikki yarim ikki yarim, yarim ayrilgan a katta bir qo'shilgan a da ana endi bundan katta bo'lishi kerak ya'ni bir qo'shilgan a ga bu ikki yarim bo'lar ekan ikki yarim qo'shilgan a katta bir minus a d ana endi bir butun o'ndan beshdan katta bo'lishi kerak qo'shadigan bo'lsak ikki demak ikki katta bir butun o'ndan besh bo'ladi ana endi buni ishlab o'tirishni hojati yo'q sababi o'zi shundaqa ham katta ya'ni a ga bog'liq emas ikkalasini ishlashimiz ishlash kifoya bo'ladi birinchisini ishlaydigan bo'lsak ikki a bo'lar ekan bu ikki a kichik bir yarim bo'ladi bir yarim

davom etamiz to'qqizinchi savol to'qqizinchi savol ham ishladik oldin shunga o'xshash xuddi shunga o'xshash misol aytaylak perimetri o'ttizga bo'lgan uchburchakning be uni perimetri bo'lgan kesmaga ajratadi keling yana bitta chizma chizamiz keyingilariga xuddi shunga o'xshash misollar chizma chizib o'tirmaymiz farqi yo'q ixtiyoriy bir kesma tushirishimiz mumkin ekan uchinchi tomonda uchidan e, üç, uchinchi tomonga qaratib bee bo'lami mediana yoki balandlik bo'ladimi baribir shunday ishlaymiz a b s deb belgilab olamiz s mana bu kesmani bilmaymiz m deb belgilaymiz mana bu esa nima bo'ladi C, ayrilgan m bo'ladi buni qanaqadir kesma demak hozirgi holatda bessritsa deyilyapti biz odatda L bilan belgilaymiz xo'sh a ga b ga s ni qo'shsak nima bo'ladi uchburchak perimetr ya'ni o'ttiz hosil bo'lishi kerak to'qqizinchi sois va ana endi mana bu uchburchakni qaraymiz a qo'shilgan l qo'shilgan m nechiga teng bo'ladios o'n oltiga teng bo'ladi ana endi buni hisoblayman <manyans> b qo'shilgan l qo'shilgan s ayrilgan m nechiga teng bo'ladi yigirma to'rtga teng bo'ladi sababi u ikkita uchburchakka ajratilgan mana birinchi uchburchak mana ikkinchi uchburchak birinchi uchburchakning perimetri o'n oltiga ikkinchisi yigirma to'rtga koigan qaysi birini olishni ahamiyati yo'q qaraymiz agarda mana bu sistemani qo'shib yuboradigan bo'lsak mana bu yerda a qo'shilgan b qo'shilgan demak mana mlar qisqarib ketib s hosil bo'ladi a qo'shilgan b qo'shilgan s nechiga teng o'ttizga teng bo'ladi demak o'ttiz qo'shilgan mana bu el elga elni qo'shadigan bo'lsak ikki bo'ladi barobar mana bu qirq hosil bo'ladi l barobar nechaga kelib chiqadi o'n bo'ladi o'nni ikkiga bo'ladigan bo'lsak beshligi kelib chiqar ekan besh degan javobimiz o'ninchi savoldamidi berilgan uchburchakni perimetrini toping debdi voy voya to'qqizinchi savolda o'ninchi savolbilan to'qqizinchi savolda adashtirib to'qqizinchi savolda berilgan uchburchak toping ya'ni beshinchi beshga teng degan savol turibdi javob aniqroq o'ninchi savol o'ninchi savolga qaraymiz shartni o'qiymiz uchburchakning beshga teng bo'lgan balandligi mana buni chizma chizish kerak ekan baribir mana uchburchak beshga teng bo'lgan balandlik mana shu beshga teng ekan balandlik mana bu biz bilmaymiz yani m deb belgilaymiz shunda mana buni s ayirilgan m deb belgilaymiz buni a va buni b deb belgilaymiz ana endi mana bu uchburchak perimetrini topaylik nima bo'ladi a qo'shilgan m qo'shilgan besh a teng ana ikkinchisini ham birni topib qo'ya qolaylik b qo'shilgan demak s minus m qo'shilgan besh bo'ladi ya'ni barcha uchala tomonni yig'indisi eka ikkita perimetri o'n sakkiz va yigirma oltiga teng bo'lgan uchburchak ajratadi deb demak buni 'n sakkiz buni yigirma olti deb belgilashimiz mumkin umuman farqi yo'q uni yigima oltib o'n sakki deb belgilasak ham demak shu misol natijasi bir xil chiqaveradi an endi qaraymiz a ga b qo'shamiz va mlar qisqarib ketadi a qo'shilgan b qo'shilgan s niima boi'ladi perimetr hosil bo'ladi mana bu demak beshga beshni qo'shadigan bo'lsak o'n bo'ladi barobar demak nechi bo'ladi qirq to'rt qirq to'rt perimetr bundan nechchiig kelib chiqadi o'ttiz to'rtlarga kelib chiqadi bizdan esa o'sha perimetrni topish so'ralgan si, c javob bo'lyapti o'ninchi misol natijasi javobi demak o'n birinchi misol o'zi yozyapti uchburchakning tomonlari o'rtalarini tutashtirib perimetri oltmish ga teng bo'lgan bo'lgan uchburchak hosil qildi berilgan uchburchakning perimetrini toping qarang bu demak uchburchak o'rta chizig'iga doir misol bo'lyapti mana bitta uchburchak bor ekan ixtiyoriy va o'shalarni o'rtalarini belgilaylik mana bu birinchi o'rtasi bo'lyapti mana birinchi o'rtasi mana bu ikkinchi o'rtasi bo'lyapti mana uchinchi o'rtasi o'sha o'rtalarni tutashtirishdan hosil bo'lgan mana buni tutashtirdik va mana bu yerdan bitta tutashtirdik mana mana buni tutashtirdik keling tomonlar uzunligini a b s deb belgilab olaylik mos ravishda ana endi qaraymiz uchburchak medianasi os medianamiz kechirasiz uchburchak o'rta chizigi xossasiga ko'ra uchburchak o'rta chizig'i demak tomonlarini o'rtasini tutashtirib asosga parallel bo'lgan holda asosning yarmiga teng bo'ladi demak mana shu ham xuihday demak mana bu bunga teng bu ham bunga teng mana bu kesma ham bunga teng ya'ni o'rtalari olingan demak mana shu kesma uchburchakning o'rta chizig'i bo'lyapti demak bu qaysi asosga parallel bo'ladi ga parallel va uning yarmiga teng bo'ladi demak mana bu kesmani uzunligi c taqsim ikki mos ravishda mana bu kesmaning uzunligi b taqsim ikki va bu kesmaning uzunligi a taqsim ikkiga teng bo'ladi bizda aytilyapti mana shuning yig'indisi ya'ni a taqsim ikki qo'shilgan b taqsim ikki qo'shilgan s taqsim ikkining yig'indisi oltmish beshga teng ekan ya'ni uning perimetri deb atalgan bizdan berilgan uchburchak perimetrini topish so'ralgan a qo'shilgan b qo'shilgan s bu demak ikki mahraj bo'ldi ko'paytrish qilib otadigan o'lsk bir yuz o'ttizgaki kelib chiqadi a qo'shilgan b qo'shilgan esa nimaga teng perimetrga teng demak perimetr nechiga teng ekan bir yuz o'ttizga teng bo'lyapti o'n birinchi savol edi davom etamiz o'n ikkinchi savol qaraymiz o'n ikkinchi <imitation> savol agar uchburchakning tomonlari turli butun sonlar bo'lib uning perimetri 15 ga teng bo'lsa tomonlarini aniqlang xo'sh qaraymiz uchburchakning tomonlari turli butun sonlar bo'lib uning perimetri 15 ga teng bo'ladigan bo'lsa qaraymiz mana a b s deb belgilaymiz a b s qaraymiz a qo'shilgan b qo'shilgan s nechiga teng ekan 15 ga teng ekan ana endi uchburchak tengsizligini yozadigan bo'lsak qaraymiz uchburchak tengsizligini yozaylik bizda aytiladi uning tomonlari butun sonlarda deyapi uchburchak tengsizligiga ko'ra a qo'shilgan b katta dan va a qo'shilgan c katta b dan va a demak b qo'shilgan c katta a dan bo'lishi kerak qaraymiz a qo'shilgan b ni demak mana bu yerdan topib olishimiz mumkin to'g'rimi a qo'shilgan b nima bo'ladi o'n besh ayrilgan s demak mana bunda mana shu rga qaraymiz a qo'shilgan b ning o'rniga o'n besh ayrilgan s ni yozamiz o'n besh ayrilgan s katta s bo'lar ekan mana bundan ham xuddi shunday yozib olishimiz mumkin a qo'shilgan sni o'rniga o'n besh ayrilgan b demak o'n besh ayrilgan b katta b bo'ladi bunda ham xuddi shunday b qo'shilgan sni o'rniga o'n besh ayrilgan a ga a ni yozadigan bo'lsak o'n besh ayrilgan a katta a bo'ladi ana endi mana shuni ishlaydigan bo'lsak qaraymiz ik s kichik o'n besh bundan ikki b kichik o'n besh va ikki a kichik o'n besh bo'ladi va bundan s kichik nechchiligi kelib chiqadi s kichik yetti yarim demak ki, b kichik yetti yarim va a kichik yetti yarim bo'lar ekan demak uchburchakning barcha tomoni demak nechidan kichik bo'lishi kerak ekan yettidan kichik bo'lishi kerak oshib borsa yetti ekan uning katta tomoni chunki sabab bizda butun son deb aytilgan o'n ikkinchi savolni demak qaraymiz yettidan katta bo'ladigan tomon bo'ladigan bo'lsa buni chiqarib tashlashimiz mumkin bo'ladi demak d javobni chiqarib tashlaymiz sakkiz degan javob bor va demak qaraymiz uchburchak tengsizligini qanoatlantiradimi demak uch besh yetti qanoatlantiradimi uchburchak tengsizligini xo'sh to'rt to'rt yetti qanoatlantiradimi degan savol demak qaraymiz to'rt to'rt yetti ya'ni mana shu ikkalasini yig'indisi katta bo'lishi kerak qolgan tomonlari to'rtga to'rtni qo'shamiz to'rtga to'rtni qo'shsak nechi sakkiz sakkiz yetti o'n besh bo'ladi demak to'rt to'rtga beshni qo'shsak undan katta undan katta xo'sh qaraymiz bu yerda nima bo'lyapti demak bu yerda yana bitta so'z yashiringan desak ham bo'ladi qarang mana bunga e'tibor beramiz turli butun sonlar bo'lgan demak teng uni teng yonli bo'lishi mumkin emas ekan aslida mana bundan uchburchak hosil qilsa bo'ladi to'rt to'rt yettiga smadan lekin turli bo'lmay qoladi ya'ni teng bo'lib qoladi demak mana shu javoblar chiqib ketdi qaraymiz uch besh yetti va uch besh yetti va to'rt besh olti degan javob ikkala javobda ham bor shu ikkalasini ham olgan javob qaysi javob e javob bo'lyapti aslida mana shu uch besh yetti to'rt to'rt yetti va to'rt besh oltilardan yasasa bo'ladi lekin turli tomon butun sonlar degani uchun d ni chiqarib tashlaydiz lekin mana bu ikkalasini javob oladigan javob e javob bo'ldi demak javob e bo'lyapti hozirgi holatda mana bu d javobni demak hammasi necha yetti yarimdan kichik bo'lishligidan chiqarib tashladik davom etamiz nechinchi misol edi o'n ikkinchi yani, edi o'n uchinchi misolni qaraymiz o'n uchinchi misolni shartini yozaman o'n uchinchi misol teng yonli uchburchakning perimetri o'nga teng demak teng yonli uchburchakni chizadigan bo'lsak yon tomonini b deb belgilaymiz odatda va a ga teng perimetr demak ikki b qo'shilgan a o'nga teng ekan yon tomon asosidan o'n ikki marta uzun ekan yon tomon asosidan o'n ikki marta uzun demak b teng o'n a bo'ladi to'g'rimi o'n ikki marta uzun bo'ladigan bo'lsa o'rniga qo'yib yuboradigan bo'lsak o'n ikki martami yo o'n ikkigami o' iki marta ekan b ni o'rniga o'n ikkini qo'ysgai yigirma to'rt a yigirma besh a teng o'nligi kelib chiqadi a ni topib olishimiz mumkin o'n taqsim yigirma besh ya'ni beshga qisqartirib yozishimiz mumkin yo'q o'n taqsim yigirma besh bo'ladigan bo' to'rtga ko'paytirib yuborad yaxshi qirq taqsim yuz bo'ladi bu esa nol butun o'ndan to'rtga tengligi -ge, kelib chiqadi bizda nima so'ralgan uchburchakni asosi so'ralgan asos esa o'sha a ga teng nol butun to'rt javob a javob bo'lyapti davom etamiz o'n to'rtinchi savol o'n to'rtinchi savol qaraymiz teng yonli uchburchakda demak absi teng ongli uchburchakni tizab qo'yaylik mana a b s yonli uchburchakda a b teng b s ekan a b bə, teng b sga ekan va a b bə, a bə, s demak a b dan asini ayiradigan bo'lsak uch detsimetr chiqishi kerak ekan demak a asni uzunligini x deb belgilayigan bo'lsak nima bo'ladi bu x qo'shilgan uch bo'ladi teng yonligidan bu ham x plyus qo'shilgan uch bo'ladi perimetr o'n sakkiz detsimetr ekan qo'shadigan bo'lsak 3x qo'shilgan 6 hosil bo'lar ekan, barobar 18, sakkiz ya'ni permetrga teng bundan ni topib olish emas, 12 4 ga teng bo'lyapti AB qo'shilgan a s qo'shilgan as uzunligi nechchiga teng ya'ni 2x qo'shilgan 3, ya'ni 8 qo'shilgan 3, ya'ni 11 bo'lyapti 11 degan javob bo'ladi davom etamiz o'n to'rtinchi misol edi endi 15 beshinchi misolni ko'ramiz xo'sh qaraymiz o'n beshinchi misol shartini yozaman abc s uchburchakning b tomoniga mana uchburchakni chiza qolaylik demak geometriya misol ishlayotganimizda doim chizma bilan ishlaymiz abs uchburchakning bs tomoniga ad d to'g'rt demak b s tomoniga ad d chiziq shunday tushirilgan demak ad d chiziqni tushiramiz biz bilmaymiz ixtiyoriy hozircha tushiramiz burchak s a burchak s a mana shu burchak s ad as teng a c d ga teng demak mana shu burchak o'zaro teng bo'lib qoldi mana shu burchakk ko'p chizib tashlamang, chag'iish mumkin bitta chizamiz demak mana shu mana shu burchak va burchakka ya teng ekan ya'ni qarang yana bitta ko'raylik demak s a d va a c d shunaqa ekan okay. demak mana bu burchaklar teng bo'ldimi bu mana bu yerda mana shu kesma bilan bu kesma tengligi kelib chiqadi a va ABD b uchburchakning perimetrlari demak a demak tomonlarini keling mos ravishda belgilaymiz, s v, a va b deb belgilab olamiz mana bu masofani bilmaymiz m deb belgilaymiz mana masofa nima bo'ladi shunda a ayrilgan m bo'ladi ana endi a uchburchakning perimetri ya'ni a qo'shilgan b qo'shilgan s mos ravishda deyilgani chun bu o'ttiz yettiga tengligi ana endi ABD uchburchakni qaraymiz ABD. mana shu uchburchakning xo'sh mana bu masofa nima bo'ladi m ga teng bo'ladi demak s qo'shilgan a ayrilgan m qo'shilgan m ya'ni mana bu teng yonligidan bu masofa ham m ga tenglik bo'ldi bizda mana bu uchburchakning perimetri berilgan a demak b d uchburchakning perimetri berilgan qo'shadigan bo'lsak nima e, hosil bo'ladi yigirma to'rt hosil bo'ladi yigirma to'rtga tenglashtiramiz barobar yigirma to'rt ana endi qaraymiz mana bu mlar qisqarib ketadi s qo'shilgan ani o'rniga qo'shilgan a yigirma to'rt ekan yuqoridagi qaraymiz mana bu sga ani qo'shadigan bo'lsak yigirma to'rt bundan bni teng o'n uchligi kelib chiqadi biza nimani tpsh so'raga s tomon uzunligi ya'ni o'sha mana b tomon uzunligi so'ralgan o'n uch degan javob b javobda turibdi davom etamiz o'n oltinchi savol o'n oltinchi savolda uchburchaknig ikki tomoni nol butun sakkiz va bir butun o'ndan to'qqizga teng uchinchi tomonning uzunligi butun son ekanligini bilgan holda demak o'n olti mana bunaqa bo'lyapti nol va 1.9 butun to'qqiz bo'lyapti uchinchi tomon a ga teng ekan uch butun sonligini bilgan holatda uchinchi tomon uzunligini toping deb aytilgan xo'sh qaraymiz a har doim qolgan tomonlar yig'indisidan katta ayirmasidan katta bo'lishga ayiradigan ayradigan bo'lsak bir butun va yig'indisidan kichik bo'lishi kerak buni uchburchak tengsizligining ikkinchi ko'rinishida ham deb aytishimiz mumkin ya'ni ixtiyoriy bir tomoni qolgan tomonlar ayirmasidan katta yig'indisidan kichik bo'lishi kerak qo'shadigan bo'lsak nechi bo'ladi bu, ikki butun o'dan yetti butun sonligidan bundan faqat qanaqa tomon tamam, bo'lishi mumkin ikkiga teng bo'lgan tomon tamam, bo'lishi mumkin demak a javob d xo'sh davom etamiz xo'sh e, uchburchak tengsizligini qanoatlantirami o'zi qanoatlantiradi uchburchak tengsizligiga ko'ra ishladik sababi davom etamiz o'n yettinchi savol o'n yettinchi savol uchburchakni ikki tomoni demak 0.5 butun besh va yetti butun to'qqizga teng uchinchi tomon uzunlikni topish kerak demak uchichi tomon uzunligi har doim ayirmasidan katta ayiradigan bo'lsak yetti butun o'ndan to'rt qo'shadigan bo'lsak nechcha sakkiz butun o'ndan to'rt bo'ladi butun butun son bo'lganligi uchun bu oraliqda faqatgina 8 qanoatlantiradi butun sonlardan demak u sakkiz degan javobni tanlaymiz a bu uchinh üç uchburchak tengsizlikning ikkinchi holati deyishimiz mumkin ya'ni bir tomon uzunligi ayirmasidan katta yig'indisidan kichik bo'ladi qaraymiz uzunligi bir uch besh yetti to'qqizga teng bo'lgan kesmalar berilgan bu kesmalardan tomonlari har xil bo'lgan nechta turli uchburchak yasash mumkin deb so'ralgan qaraymiz bir uch besh yetti va to'qqiz deb berilgan xo'sh qaraymiz keling bir va uchni olaylik bir va uchdan hmm, bir va uchli kesma bo'ladigan bo'lsa uchinchi tomon besh bo'ladimi degan savol bo'ladi bir va uch qaraymiz u kesmalardan tomondan har xil bo'lgan nechta turli uchburchak yasash mumkin bo'lladi qaraymiz demak bir va uch bo'ladigan bo'lsa qolgan hech qaysini topa oolmaymiz demak bir va uch kombinatsiyasini biz ololmaymiz bir va uch degan kesmalar uzunligidan va qolgan kesmalar bu uzunligi orqali uchburchak yasay olmaymiz bir va besh yoki bo'lmasa bir va yetti bir va to'qqiz deb olishimiz mumkin qolgan demak bir hech qachon ololmaymiz agarda birni oladigan bo'lsak qolgan ixtiyor bitta tomonini tanlaydigan bo'lsak qolganini yasamay qolamiz ya'ni bir besh yetti yoki bir to'qqiz besh misol uchun ya'ni birni shunday chiqarib tashlashimiz mumkin bo'ladi bu bular orasida endi uch besh yetti to'qqiz qaraymiz keling va uch bo'lsin birinchi tomon ikkinchi tomon besh bo'lsin uchinchi tomon nima bo'la oladi yetti bo'la oladimi degan savol uchinchi tomon yetti bo'ladimi demak yig'indisi katta bo'lishi yani. ha e, to'g'ri to'qqiz bo'ladimi degan savol bo'ladi yo'q bo'la olmaydi demak uch e, bo'lsin ana endi yetti bo'lsin uch yetti bo'lganda uchinchi tomon nechchi demak e, besh bo'la oladimi o'zi uch besh yettida oldik o'zi beshnio ha bo'ladi aslida lekin uch besh yetti yuqorida olidi uch yetti demak to'qqiz bo'ladi bo'ladimi degan de savol aniqroq uchga ni qo'shsak katta bo'ladi masalan demak bo'ladi hozircha nechta bo'ldi bundan bitta yani, bol bol mana bu yerdan bitta hosil bo'ldi ana endi uch yetti uch to'qqiz bo'ladi qolganini qaraymiz uch to'qqiz misol uchun besh ham bo'la olmaydi demak bu kombinatsiyani ololmaiz endi davom etamiz besh yettini olamiz besh yetti bo'lganda ikkinchisi bor yo'g'i uch bo'lishi mumkin o'zi yuqorida olib qo'ydik besh yetti to'qqiz bo'la oladimi degan de savol besh yetti yani, to'qqiz besh yetti to'qqiz beshga yettini qo'shsak bundan katta ayirmasi rostdan ham katta mana bir bo'ldi demak nechta bo'ldi uchta turli xil degan javob bo'lyapti xo'sh davom etamiz o'n sakkizinchi savol edi bu o'n to'qqizinchi savol o'n to'qqizinchi savolni qaraymiz teng tengyonli ab uchburchakda chizamiz mana abs uchburchak a b s uchburchakda a b ni a s ga bo'ladigan bo'lsak demak ab besh x bu a s uch x ekan demak mana bu bs ham besh xa kelib chiqadi a bdan a b dan a sini ayirsak uchga teng ekan demak a bdan a sini demak besh dan uch x ayirsak nima bo'ladi ikki x barobar uch ekan x barobar nechchi uch taqsim ikki bo'lyapti uch taqsim ikki bu bir butun o'ndan beshn yozib qo'yaylik mana bir butun o'ndan besh bizda nimani topish kerak uchburchak perimetri qo'shadigan bo'lsak o'n uch ix bo'ladi o'n uchni ko'paytirishimiz kerak bir butun o'ndan beshga xo'sh 10 o'n 15 bo'ladi ana endi uchtasi to'rt yarim bo'ladi bundan 19.5 bo'ladi. Shuncha o'ndan osonroq hisoblanadi 19.5 degan javob a javobda turibdi davom etamiz 20 savol uchburchakning tomonlari 9, 15 ga teng va x ga teng uchburchakning yarim pemetr qaysi oraliqqa tegishli bo'ladi birinchi x ning qiymatini topib olamiz demak nima bo'ladi x har doim katta ayirmasidan 15 dan 9 to'qqizni ayirsak nechchi bo'lardi? olti bo'ladi va kichik bo'lishi kerak ularning yig'indisi o'n beshga to'qqizni qo'shadigan bo'lsak nechi bo'ladi yigirma to'rt bo'ladi ana endi perimetrini hisoblaydigan bo'lsak ya'ni to'qqiz qo'shilgan o'n besh qo'shilgan x bo'ladi xuddiki mana shunga bu tomonga ham yigirma to'rtni bu tomonga ham yigirma to'rtni qo'shib yuborgandek bo'lamiz ya'ni to'qqiz qo'shilgan o'n beshni biz perimetrini hisoblaymiz yigirma to'rtni qo'shsak bu qirq sakkiz bu esa o'ttiz bo'ladi to'g'rimi yigirma to'rt an endi yarim perimetr degani deganii ikkiga bo'lib yuboramiz mana bu ikkiga buni ikkiga bo'lamiz shunda nima bo'ladi bunda yigirma to'rt va o'n besh degan oraliq chiqadi o'n besh va yigirma to'rt oralig'idagi degan javob a javobda turibdi davom etamiz yigirmanchi e, misolda e, yigirma -so e, birinchi misol uchburchakning balandligi to'rtga teng shu balandlik uchburchakni perimetriga mos ravishda bo'lgan ikkita e, uchburchak e, berilgan uchburchakning perimetrini topishimiz kerak ekan demak perimetr qo'shilgan ikkita balandlik barobar qolgan perimetrlar yig'indisi bo'ladi xuddi bu qolgan misollardan xulosa sifatida ishladik bu yigirma birinchi savol edi demak p qo'shilgan sakkiz barobar o'ttiz to'qqiz perimetrni topadigan bo'lsak o'ttiz bir kelib chiqadi bu oldingi misollardan keltirilgan xulosa orqali tezroq ishlab oldik davom etamiz tomonlari yigirma yigirma o'ttiz santimetr bo'lgan uchburchak shaklida maydonni atrofini o'rash uchun ustunlar o'rnatildi agar ustunlar orasidagi masofa besh metrdan bo'lsa nechta ustun kerak bo'ladi tomonlari demak qaraymiz yigirma yigirma xo'sh mana yigirma yigirma va o'ttiz deapti keling mana bu yerda hisoblaymiz mana bitta ustun qo'shildi bu yerda besh mana bu yerda bitta ustun qo'yildi besh mana bu yerda bitta ustun qo'yildi besh bo'ldi qaraymiz mana besh mana bu yerda besh bo'ldi beshga nechta bo'ldi uzunligi to'rtga teng bo'ldi nechta ustun qo'ydik mana bu yerda bitta ustun turibdi mana bu yerda bitta ustun mana bu yerda bitta ustun bu yerda bitta ustun va bu yerda bitta ustun turibdi hozircha bir ikki uch to'rt beshta bo'ldi bu yerda beshta ustun turibdi ana endi tomoni nechiga teng yigirmaga teng bo'ldi rostdan ham mana bundan ham xuddi shunday bo'ladi demak demak mana bu yerda tomonda uchta va mana u yerda bunaqa bo'ldida mana bu beshga mana masofa beshga teng bu masofa beshga teng bu masofa beshga teng rostdan ham yigirmaga teng bo'ldi va sanaydigan bo'lsak oxirida hammasini birdan sanay qolamiz keling shu turib tursin hozircha ana endi o'ttizga teng bo'lgan tomonni hisoblaymiz qarang mana bu yerga bitta ustun qo'yiladi keling mana bu demak besh nechta besh bo'ladi o'ttizni beshga bo'ladigan l oltita besh bo'ladi oltita besh qo'yib qo'ya qolaylik mana bir ikki uch to'rt besh oltita besh qo'yildi qaraymiz demak mana bu yerdan qo'yadigan bo'lsak mana bu beshga teng mana bu masofa ham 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 beshga teng ana endi bu besh hisoblasak nechi bo'ldi bitta ikkita uchta to'rtta beshta oltita bo'ldi demak oltita besh o'ttiz bo'ladi ana endi barcha sariq nuqtalarni ya'ni ustunlarni sanlashimiz mumkin mana bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqiz o'n o'n bir o'n ikki o'n uch o'n to'rtta o'n to'rtta degan javob b javobda turibdi agarda biz hammasini to'g'ridan to'g'ri qo'shib ya'ni yigirma yigirmaga yigirmani qo'shamiz qirq yigima yigimani qo'shamiz qirq qirqni o'ttizga qo'shadigan bo'lsa yetmish bo'ladi yetmishni beshga bo'lganimizda rostdan ham o'n to'rt chiqar ekan shunday qilib ushlab qo'ysak ham bo'lar bo'larekan yoki bunaqa ko'rinishda ham yozib qo'yishimiz mumkin bo'ladi to'g'ri hisobladikmi bu yerda demak beshta olti yetti sakkiz to'qqiz o'n o'n bir o'n ikki o'n uch o'n to'rt rostdan ham o'n to'rtta demak b javob biz esa davom etamiz